Ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtimizning Sergeli tumani Sputnik 4 mavzesida daraxtlar tagi bilan qo'porib tashlanayotganligi bo'yicha videolar tarqaldi. Ko'pchilik bunga avvallari ham daraxtlar kesilardi, endi esa qo'porilyapti deb izoh qoldirishgan. Xo'sh, daraxtlarni tag tugi bilan olib tashlash kimga kerak bo'lib qoldi? Muxbirimiz vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasida bo'ldi. Mutasaddilar xabar berishchi, ushbu holat joriy yilning 16-yanvar kuni amalga oshirilgan. Aniqrog'i qurilish ishlari jarayonida har xil turdagi manzarali daraxtlar, archa, shumtol, qayrag'och daraxtlari ruxsatnomalar rasmiylashtirilmasdan tag tugi bilan qo'porilgan. Yakshanba kuni 17-yanvar kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Holatning o'zi esa shu 16-yanvarda sodir bo'lgan ekan. Holatga aniqlik kiritish maqsadida joyiga chiqdik 17-yanvar kuni. Joyga chiqishimiz, o'rganishlarimiz natijasida shu narsa aniq bo'ldiki, o'sha Sofdil ko'chasi 40-uyda joylashgan qurilish obyekti old qismida joylashgan, demak 14 tup har xil navdagi daraxtlar noqonuniy ravishda O'zbekiston Respublikasi o'simlik dunyosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunni zid ravishda noqonuniy ravishda maxsus texnikalar yordamida qo'porib tashlanganligi va kelajakda ularni biron-bir joyga ekish maqsadida ko'chirish usuliga rioya qilmagan holda qo'porib tashlanganligi aniqlandi. Joyga chiqqanimizda ushbu mazkur demak 14 dona daraxtni 6 tupini o'sha qurilish obyekti hovlisiga ekib qo'yilganligi aniqlandi va 8 tupi o'sha hovlisida demak joylashtirilganligi, demak hovlida turganligi aniqlandi. Umuman olganda ushbu daraxtlarni qo'porib tashlash nima uchun kerak bo'ldi? Jami daraxtlarning bahosi qancha edi? Birlamchi zararni hisoblab qo'ydik. Ushbu zarar demak 60 milliondan oshib turibdi. Biz borish davrim, o'rganish davrimizda ushbu hali ekilmagan, demak o'sha qurilish obyektining hovlisida joylashtirilgan 8 tup daraxt O'zbekiston Respublikasi o'sha o'simlik dunyosini muhofaza qilish to'g'risidagi qonunga va O'zbekiston Respublikasining Vazirlar Mahkamasining 43-sonli qaroriga asosan tabiatga keltirgan zarar birlamchi baholandi. Ushbu zarar 151 million so'mni tashkil qildi. Qurilish obyektiga kirish qismidagi yo'lni kengaytirish maqsadida, demak shu qurilish obyekti tashkilot rahbariyati tomonidan ushbu ish amalga oshirilgan va o'sha noqonuniy ravishda daraxtlarni ko'chirib o'tkazishga sabab bo'lgan. Bundan tashqari holatni o'rgangan shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi aniqlangan huquq buzarlik yuzasidan mas'ul shaxslarga murojaat qilishganda ular tushuntirish berishdan bosh tortishgan. Ayni paytda holat yuzasidan to'plangan barcha materiallar qonuniy baho berish maqsadida prokuraturaga topshirilgan. Lobar Mirsoatova va Nodir Xolmatov, yoshlar.